أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله mehribon va rahimli Alloh nomi bilan boshlayman. Assalomu alaykum aziz meni tomosha qilayotgan Pechnik KG'da tomosha qilayotgan hamma saytdagi muxlislarim, sizlarga Alloh uchun maslahatli bermoqchiman. Sizlarga foydali maslahat bermoqchiman. Mana sizlarga ko'rsataman. Bu pechkamizni teshigini uyda egasi mana bu yerga tashlab ketishgan. U uyda to'g'ri sevib qo'ygan. Biz endi Xudo xohlasa pechkani teshigini mana bu yerdan olib ketamiz. Eshikdan kirganda bu yerda o'choqxonaga qilinadi. Buni bu yoqqa qiladigan bo'lsa, uyimizni to'g'ri sevib qoladi. Pech yoqqaniga uni xunuk bo'lib qoladi. Shunga biz Xudo xohlasa pechkani teshigini mayda olib o'tib ketamiz. Bu teshikni yopib qo'yamiz. Shunaqa xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar inshaalloh. Bu pechkamizning orqa tomoni mana. Pechkamizning orqa tomoni endi sizlarga tushuntirib qo'ysak, bularni biz mana bolt gaykalarga olganmiz. Mana bolt gaykalarga Xudo xohlasa bu qimillab bo'lmaydi. Mana bolt gaykalari bor. Shunaqa qilib mustahkam qilganmiz mana eshikdan. Ana uyg'oninglarda mana shu bolt gaykalar ushlab turadi. Shunaqa xizmatlar bo'lsa telefon nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Biz bu devor pechkani messasini kichkina qilib qo'ygan ekan. 95 ga biz chiroyli qilib 1.5 ga kattaytirib oldik. Shunaqa xizmatlar bo'lsa YouTube kanalimga, Facebook, Instagram, Odnoklassnik, VKontaktlarimga podpiska bosinglar, like bosinglar. Alloh uchun shunaqa maslahatlar, foydali maslahatlarni Alloh uchun berib turamiz. Shunaqa xizmatlar bo'lsa telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Like, podpiska bosinglar. YouTube kanalimga 1000 ta podpiska qilsak, prommo efir qilaman pechka qurayotganimni. Rahmat hammalarga.